Salom dahshat armiyasi. Shon Strickland Adesanya'ni mag'lub qilib chempion bo'lishini menimcha hech kim o'ylamagandi. MMA olamidagi jangchilar uning jangiga reaksiya bildirdilar. Kelinglar bu haqda eshitamiz. Albatta bitta dahshat like bosing. Jang haftasi siz bilan birga bo'ldik. Albatta bunday sifatli dublyajlarni doimiy ko'rmoqchi bo'lsangiz, faqatgina kanalimizga obuna bo'ling. Maqsadimiz 500 mingta obunachi. Obuna bo'lgan bo'lsangiz, rahmat. Men bo'lsa boshladim. Yan Blahovich. Agar nimadir ahmoqona ko'rinsa, ammo bu narsa ishlasa, demak, bunchalik ahmoqona emas. Men shunday o'ylayman. Paulo Costa. Yaxshilik yovuzlikni ustidan g'alaba qozonadi. Haqiqiy erkak endi chempion. Conor McGregor. Sparring uslubda g'olib bo'lishni yangi chempion bizga ko'rsatdi. Shon, senga gap yo'q. Izzy nomada kelmadi. Ikkita yuqori klassdagi jangchilar, ammo ikkita har xil shaxslar va bir-birlari bilan uchrashdilar. Vayna siz qayerda bunday narsani ko'ra olasiz? Qoyilmaqom. Qanday sport, qanday kompaniya? Justin Gaethje. Vau, mushuk, tabriklayman. Robert Whittaker. Endi divizionda qo'zg'alish bor. Strickland, tabriklayman. Juda ham zo'r jang. Kelajakni sabrsizlik kutmoqdaman. Ben Askren. Lanata, shun hozirgina izini yo'q qildi. Men bunday narsani kutmagandim. To'g'ri bir raundlar bo'yicha bu aqlsiz Strickland. Izini uyidagi muxlislar shunni yaxshi ko'rdilar. Aljamain Sterling. Agar shun hakamlar qaroriga ko'ra mag'lub bo'lganda, menga janglar ma'noga ega bo'lmas edi. 3-2 eng yomon holatda. Renata Maykano. Kelinglar adolatli bo'lamiz. Strickland yutdi. Lol, bizda endi yangi chempion. Derek Branson. Wow, qanday o'yin. Strickland g'olib bo'ldi. Imkoniyat tayyorgarlik bilan birga kelsa shunday bo'ladi. Frank Mir. Wow, qanday jang, men shuni o'g'irlashadi deb o'ylagandim. Diana Bellboy, bu yil upseti. Dimitris Johnson, asos va intizom g'olib bo'ldi, Strickland'ni tabriklayman. Dustin Poirier, qoyilmaqom, MMA eng aqlsiz sport dunyodagi. Men la'nati buni yaxshi ko'raman. Hamza Chimayev, Shon Strickland tabriklayman, yaqinda uchrashamiz. Do'stlar, bu jangchilarning fikri edi, albatta o'zingizni fikringizni pastga yozib qoldiring, hammasini o'qish men uchun qiziqarli bo'lardi. Iltimos, video yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar, bu men uchun juda ham muhim. Prosmotr uchun hammaga rahmat. Dahshat armiyasi chap tomoningizda, kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoningizda bo'lsa, Dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video. Albatta bularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing.